Assalomu alaykum, aka, do'konimizga xush kelibsiz. Xizmat? Uyga shu eshik, oyna ko'rgani keluvdim. Narxlar qimmatlik qilyaptimi? Yo'q, narxlar ancha arzon, lekin bittasiga yetsa pulim, ikkinchisiga yetmas ekan. Unday bo'lsa, sizga ajoyib taklif. Biz, Erimbetovlar korxonasi, mijozlarga qulaylik yaratish maqsadida mana shu do'konda ko'rayotgan istalgan turdagi eshik, oyna, romlar, uy jihozlari, oshxona jihozlarini va mebellarni 6 oyga, 9 oyga va 1 yilga foizsiz, oldindan hech qanaqa to'lovlarsiz xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, mana shu xarid qilgan mahsulotlaringiz o'z narxida qoladi. Olib borib, o'lchamlarni olish va o'rnatib berish, hammasi tekin. Bo'lmasam, pasportingiz yoningizda bo'lsa, ketdik, hujjatlarni rasmiylashtirib. Yuring, bahonada uyimni ham jihozlab olar ekanman. Bemalol. Bizning manzil: Beruniy tumani, Taxta bozori. Murojaat uchun raqamlar: 33 kodi bilan 794 01 00, 33 kodi bilan 653 01 00, 33 kodi bilan 453 01 00. Bizga murojaat qiling va yuqori sifatga ega bo'ling.